Katlamak mı konabiliyordu? Agrom. Şunu aytaman, bunu olish kerak, bu devorni olish kerak. Buxoro shaharini yuragidan, Buxoro savdo majmuani shunaygina ro'parasiga joylashgan 8 qavatli uyni 8-inchi etajdan ukamizdan hozir chiroyli ma'lumot olamiz. Karobka holatdagi xonadon. Agrom-agromni xonalariga ega, qisqacha ma'lumot. Uyimiz to'liq o'tirib, to'plib bo'lgan. Xo'p, balandligi 360. Xo'p, qarangda aka-ukalarimizga puli kamroq kvartiradan olmoqchi Buxoro shahridan. Endi Megapolis ko'chmas mulk agentligida qanaqa xizmatlari va qanaqa uslovlari bor, chtobi kvartira olishga. Tushundim. Bizada uslovlar, variantlar juda ham ko'p. Aha. Birinchi o'rinda naqdga bo'ladigan bo'lsang, naqdga kvartira top berib, yuridik sopravojdan qilib, to notariusda otlariga o'tguncha, hisob-kitob qilguncha hammasigacha ustida turib, hammasini joy-joyida qilib berish birinchi xizmatimiz. Xo'p. Ikkinchisi yuridik maslahat. Ipoteka olmoqchi bo'lganlar keladi, prosta maslahat so'rab, surishtirib, mana shunaqa kvartiralar qayerdan, necha pul, ipoteka qanaqa bo'ladi, foizlar surishtirish. Ikkinchisi, agar ipotekaga kvartira xarid qiladigan bo'lsalar, o'sha kvartirani yuridik sopravojdaniesi bank tomonlama ishlarini qilib beramiz. O'qish keladi, qo'yin qo'yadigan joylar bu, akiza qiladigan joylar bu, notariusga keladigan joylar bu. O'shalarigacha biz taxlab qo'yamiz, kelanda xalqlanda ketadilar. Yuridik sopravojdaniesi bo'ladi, professional darajada. Aytib o'tganimdek, garantiyalar bilan beramiz buni biz. Shunaqa. 6 oygacha o'zimizni dokumentalni xizmatlarimizga bironta muammo chiqsa 6 oyning ichida o'shanda qayta qilib berish. O'zimiz bo'ynimizga olamiz. 6 oydan keyin chiqmadan o'sha chiqmaydi degan. Hech bo'ladi. Endi haqiqatda ham eshitamiz. Bitta kvartirani masalan 2 kishiga, 3 kishiga sotdi degan muammolar ham bo'ladi. Xo'p, Megapolis ko'chmas mulk agentligi tavsiya qiladigan kvartiralar barchasi kadastr hujjatlari bor bo'lgan kvartiralar, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Xo'p, yana aytib o'tdingiz o'zingiz, yuridik sopravojdaniya, yuridik nima ma'lumot bu bitta kvartiraga masalan 2 kishi egalik qilish huquqi bo'lishi mumkin, 3 kishi egalik qilish huquqi bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa meros ishi bo'lishi mumkin. Shu sababdan Megapolis ko'chmas mulk agentligi mana shu kvartirani siz olmoqchimisiz, sizga mana shu kvartirani yuridik tomondan tahqiqqa qo'yilganmi, tahqiqqa qo'yilmaganmi, mana shu holatlarni tekshirgandan keyin oldi sotdigacha olib borish jarayoni bo'ladi. Notarius ustiga pul sanaladi va qo'l qo'yiladi. Mani tushunishim bo'yicha shunday. Xuddi shunaqa. Ertak bir kun olgan kvartirangizdan ortiqcha muammolar bo'lmasligi uchun Megapolis ko'chmas mulk agentligi mana shunaqangi sizga yuridik ma'lumotlarni beradi. Eshitishimiz bo'yicha, hozir video davomida aytib o'tdingiz, 1000 dan ortiq Megapolis ko'chmas mulk agentligida tayyor sotuvga bor kvartiralarimiz mavjud. Buni ichiga arzoni ham bor, qimmati ham bor, to'g'rimi yo'qmi? Premium, arzon, o'rta segment, hammasidan bor momos. Va maishiy xizmat, magazinlarimiz ham bormi? Hammasidan sotuvda bo'lgan. Magazin, uchastka, kottej, tak, endi bir to'kilayotgan uchastkalar bor, o'shanaqalar, kvartiralar, remont talablari, ko'chmas mulkka nima aloqador bo'lsa, hammasidan bor. Qarshangizga alangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Beg Buxoro kanalining admini o'tkirdik. Hamda Megapolis ko'chmas mulk agentligining menejeri ukamiz bilan xudo xolasa bugun chiroyli bir kvartiralarni video obzorini qilamiz degan umiddaman. Bu videomiz bir foydali bo'ladi degan umiddaman bugungi videomiz. O'sha uchun tayyorlanib, yaxshi-yaxshi kvartiralarni, xalq bor shunaqa puliga arziydigan kvartiralarni men taxlab qo'ydim. Xudo xolasa hammasini bitta-bitta ko'ramiz. Birinchisidan boshlaymiz, keling. Birinchisini ozroq o'z aytib o'tamiz. 105 kvadrat kvartira, novostroyka, korobka holatda, panelni domni puliga izlar. Xudo xolasa 2 xonalik panelni domni puliga. 3 xonalik 105 kvadrat. Xullas, musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalasin deb qolamiz. Xudo xolasa kim niyat qilgan bo'lsa, mana shunaqa yangi novostroykadan uy olish hammamizga nasib qilsin. Adres, xo'sh. Nima? Gorgaz, Eskisum. Eskisum. Megapolis ko'chmas mulk agentligini shunaygina yon tomonda. Kelasizlar, o'zlari chiqarib ko'rsatib beradilar. Liftli dom, 7 qavatli domni 7-chi etajga. Xo'sh, bo'lsa ketdik. Tepadan davom qilamiz.
Xudo xolasa. Ana endi kvartira ishidan ko'rsatamiz. Xo'p, aziz obunachilar, mana aytib o'tgan kvartiramiz mana 105 kvadratlik korobka kvartira. Xo'p, ukani endi o'zib kirib, xudo xolasa chiroyli qilib ko'rsatib beramizmi deysiz? Obязательно. E'tibor beramiz mana bu nima deydi bu yerni? Podezimiz. Podezimiz. Shu yerni o'zi ham qo'shnilar bilan kelishgan holatda tadbirlarni masalan qilsa bo'ladi. Stol ustiga qo'yib, mana shu yerni o'ziga ham. Kattagina plashatka bor. Mana bu yerda liftlar ishlab turibdi, hammasi. Lift ishlab turibdi. 7 etajlik, 7-chi etaj. Mana liftlar ishlab turibdi. Mana shunaqa kirishimiz bilan bo'lmasa kirishni boshlaymiz. Aha. Mana bu yerda ham podezni kengligi, polni kafel qilingan, haqiqatda. Eshiklarimiz yaxshilardan qo'yib qo'yganlar. Zamonaviy eshiklardan qo'yilgan. Zamonaviy eshiklar. Bismillah. Xo'p, ilohim hammamizga mana shunaqangi kvartiralar nasib qilsin. 105 kvadratlik 3 xonali kvartira azizlar. Hamma niyat qiladi baribir shu kvartira. Obzorni bitta ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Podezni kirish xodi. Kirdizlarki katta. To'rt xona desam bo'ladi bu yerda. Mana bu pirxoshkasini o'z bitta mehmonxonada ishlatsa bo'ladi. Mana bu yerda sanuzel xonamiz. Bu ham ogromniy bitta xonachada примерно 2.5 ga 3 chiqadi-da. Hozir bu remont ishlari ketyapti. Korobka holatida turibdi uyimiz. Ha, haqiqatda ham pirxoshkamiz anchagina katta. Eng qizig'i narxi bo'ladi oxirida. Bu yog'imiz bizada o'sh xonamiz. Uyimiz to'liq foydalanishga topshirilgan gaz uchotchiklar turibdi, ko'rgan bo'lsangiz. Akfa Plus romlaridan 2 qavatli tushuma izolyatsionli bo'ladi. O'sh xonamiz ham shunda shuna kurgovoy kuxin nabor qilib o'tirib choy ichadigan zona yaratsang bo'ladi bemalol. Endi darishga ketdik. Sam glavni kadastri egalari qo'liga. Xuddi shunaqa. Haq turibdi. Xo'p, keyingi xonalarimiz. Mana bu yoqda detski xonamiz. Boshdan ketadigan bo'lsa kelinglar. Detsk xonamiz guli qo'y. Ha. Lekin buni ham dardiga davo bor. Mana qo'rqadan bitta deraza ochiladi. Ili mana bu devorni olib katta studiya formatida qilsak ham bo'ladi. Kvartirani proyektlari bor uni ham. Ana endi bu tomonimiz. O'z bu yerga 2 ta xona bor. Qaysi biridan boshlaymiz? Mehmonxonadan boshlaymiz, keling. Mehmonxonadan. Mana bu yoqda bizani juda shinam va katta mehmonxonamiz. Bu yoqda bemalol mebellarni qo'yib mana bu yoqdan atmosferasi ham juda yaxshi, toza havo, shamol aylanadigan joydan deydilar-ku. Aha. Bu yoqni bitta ko'rsangizlar, bu uni bu yoqda asfalt ishlari, remont ishlari ketyapti. Vest Buxoro qo'llaringizdan tagida bo'ladi. Shunaqa, mana shamol uzi, shamol uzi uryapti. Shunaqa. Keladi. Xo'p. Korobka holatiga nima kiradi deganlarga, mana korobka holatiga devor shkatulka bo'ladi, oyoq osti stashka. Stashka bilan topshiriladi. Aslan glavni eshik, kirish eshik qo'yiladi va derazalar o'rnatib qo'yiladi. Xullas bu tomonini ichkarisini o'zingiz tabizga qarab remont ishlarini olib borasiz. Xo'p, bu mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz. Aha, mehmonxonamiz. Bu tomonda bizani spalnimiz joylashgan. Xo'p, mana bu dom, mana shu xona. Na, bemalol duk spalni, spalni garnitur, mebellar hammasi sig'adigan darajada qilib qo'yilgan. Xo'p. Mana bu yoqda ham xuddi shunaqa shamol aylanadigan yaxshi lokatsiyadan. Lokatsiyamiz Gorgaz Iskisun zo'magazinni tepasi deyiladi. Shunaqa Megapolis ko'chmas mulk agentligini shundaygina yon tomoniga. Lokatsiyasi haqiqatda ham juda ham zo'r. Chunki Buxoro shahrini yuragi desak ham bo'ladi. Xuddi shunaqa. Yangi qurilgan domlar, kirpichin dom, to'g'rimi? Novostroyka. Kirpichin dom. Mana o'zim ham sizlarga tavsiya qilaman, oladigan bo'lsangizlar yangi novostroykalardan kvartira xarid qilishni. Shuning. Chunki kamida 50 yil kelajagi bor. Xuddi shunaqa. Shunaqa. Endi bu kvartiramizni narxiga kelamizmi? Xo'p. Bitta intriga qilaman. Aha. Bu kvartiramizni narxi 2 xonalik panelni yaxshi remontli kvartira narxi bilan bir xil. Mana. Novostroyka 105 kvadrat kredit lokatsiyasida. Xo'p. Narxini 39 ming dollar so'rayaptilar. Kvadratiga 380 ming 370 dollardan tushyapti bu. 4.5 million so'mdan desam bo'ladi. Kvadratiga. 4.5 5 million atrofida kvadratiga. Bu atrofda men o'ylaymanki, bunaqa narxda kvartira yo'q. Buxoro shahar atrofiga. Buxoro shahar atrofida. 105 kvadratlik kvartira azizlar. 7 etajlik, 7-chi qavatda joylashgan liftli dom. Yana savdosi ham bor buni. Ha, yana 39 ming aytilish narxi kelishiladi. Egalar bilan yuzma-yuz bo'linadi. Xo'p, kelishib, masalan, mumkin 1000 dollar arzon qilarlar, mumkin 3000 dollar
xullas kelishilgan holatda savdolashiladi. Ilm kim niyat qilgan bo'lsa shu uy kerak insonga shu uy nasib qilsin. Abizasi o'sha uchun shunaqa narxga tushirib qo'ydik bizlar. Xullas xullas. Xullas mana uyimizni bu 105 kvadrat metrlik uyimizni abzorini ko'rsatdik. Ana endi keyingi kvartiralarga boramiz azizlar. Xo'p, mana aziz obunachilar, Buxoro shahrining yuragidan Buxoro savdo majmuasi shunaygina ro'parasiga joylashgan 8 qavatli uyini 8-etajdan ukamizdan hozir chiroyli ma'lumot olamiz. Karobka holatdagi xonadon. Bu lokatsiya, bu etaj men uchun ideal. Men o'zimni qo'limda bo'lardi, mana shu kvartirani olardim deb qo'rqmay ayta olaman. Nimagaki mana bu lokatsiya, mana bu atmosferani har kun ko'rib turish hammaga emas. Bu kvartiramizning o'ziga yarasha plyuslari juda ko'p. 8 etajlik domimizning 8-etaji tepasi pol plita bo'lgan, mansard emas. Lift 8-etajgacha chiqadi, o'zimiz birga chiqdik. Bu xonamiz o'z mehmonxonamiz. Karobka xonada narxi вообще arzon. Bu nechi kvadrat metrlik? Bu 105 kvadratlik 3 xonali kvartiramiz. 105 kvadrat 3 xonali. 3 xonali. Narxi 2 xonali panel bilan bir xil. E'tibor beramiz, devorlari shkaturka, oyoq osti stashka bo'lgan. Stashka bilan turibdi. Karobka holatiga. Bu mana shu kirishimiz bilan paradni kirish xodimiz, qo'g'ining kirish xodimiz. Mana bu yerda yana bitta xonachasi bor. O'zingiz uchun detski qilasam, lekin mana bu yerni devorni olib tashab turib, studiya formatini qilsangiz ham juda yaxshi deb o'ylayman. I mana bu devorlarni olib tashab katta mehmonxona bo'ladi, ogrom. Shuni aytaman, buni olish kerak, bu devorni olish kerak, buni olish kerak. Endi bu bizani imenalishni o'zimizni nimamiz? Fikrimiz. Fikrimiz. Haqiqatda ham mehmonxonani juda ham katta qilsak bo'ladi. O'zi turish ham katta, yana ham katta xohlaganlar uchun mana shu kvartirani tavsiya beraman. Keyin ko'ramiz, ketdik. Mana bu yoqda bizani razdelni sanuzelimiz. Razdelni bu ikkita alohida qilingan. I mana bu yoqda yana bitta koridorchamiz bu. Bu yoqda bizada oshxonamiz bo'ladi. Oshxonamiz ham juda shunday bemalol kuxon nabur qilib turib o'tirib choy ichadigan zona yaratsa bo'ladi. Patologimiz visoka patologni 3-10 ili 3-20 atrofida chiqadi. Shuma izolyatsionni duh suvini derazalarda o'rnatilgan juda yaxshi qurilgan domlardan bittasi desak bo'ladi bemalol. Yana peregorodkani o'zlarini tablariga qilib o'zgartirsa bo'ladi. I mana bu joyni kruговой joyini qarang mazaligini. Ili mana shu yoqni o'zini mehmonxona qilsangiz ham bo'ladi. Bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. 1, 2, 3, 4, 5 ta deraza shu yerda. 5 ta deraza shu yerni o'ziga tushgan aytganingizdek. Shunaqa. Peregorodkamiz 1.5 kirpich. Bu sovuq nima o'tkazmaydigan patologlar. Plita qo'yib, utiplit qilib, utiplitni ustidan shifr bilan yopilgan. Bu degani suv puv o'tishidan xavotir olmasalar ham bo'ladi. Mana bu chorraxani shunaqa yuragida qarab turadigan joyi. Eng qimmat lokatsiya, eng qimmat joylardan bittasi. 105 kvadrat, 3 xonalik. 105 kvadrat, haqiqatan. Bunaqa joydan, bunaqa lokatsiyada, bunaqa kvadrat metrlik qarobka uy, lekin haqiqatda nerealni. Narxini aytamizmi? Narxi 39500 dollar startlet senasi bu. 105 kvadrat deb hisoblasak, mayli 100 bo'lsin o'sha 390 dollardan kvadratiga tushyapti. Yana savdo qilsangizlar bo'ladi. 380 dan tushadimi, 300 qanchadan tushadi o'zlaringizning qo'llaringizda. Kelinglar, ustida turinglar, savdolashinglar, tortishinglar olinglar. Egalari bilan yuzma-yuz qilinadi. Egalari bilan yuzma-yuz bo'lasiz, o'zingiz savdolashasiz. Xudo xolasa, mana shuna xonadonga ega bo'lasiz. Niyat qilib yurganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Endi buni olib qaragan vaqtga bir gentrayu bir kobaltni endi umumiy qilib aytadigan bo'lsak, ikkita mashinani pulida bu yerdan ijaraga beraman desangiz ham normal summa bo'ladi-da. Yaxshi remont qilsa 400 dollar, 500 dollarga bemalol uyni qurib ijaraga qo'ysa bo'ladi. Bu yoqda asosiy narsa bu atmosfera tepadan turib qarash. Bu 3-chi 4-chi etajda bo'lsa bunaqa atmosfera ham bermaydi. O'sha 3-chi 4-chi etajda bo'lsa bunaqa atmosfera bermaydi. 8-chi etajlik uchun vest Buxoro mana shunaqa kaftni tagida bo'ladi-ku. Xuddi shunaqa. Xayol qilsangiz, domlarni ushlab-ushlab bo'lsangiz. Qo'llashingiz. Endi yaxshi narsani ko'p qilsak ham bo'lmaydi deydi-ku. Boshqa obyektimizga o'tamizmi endi? Shunaqa. Ana ko'p. Bizdan taklif, sizdan qaror qabul qilish. Buxoro shahri
Kritda joylashgan Buxoro savdo majmuasi ro'parasida uglavoyda joylashgan kvartiramiz korobka holatdagi 105 kvadratlik kvartira o'sha 39500 dollar aytilish narxi kelishlandi. Egalari bilan yuzma-yuz bo'lasiz, kelishasiz, savdolashasiz. Savdoga baraka. Xudo xohlasa. Ilm niyat qilganlar bo'lsa marhamat. Ijaraga olib beraman deganlar bo'ladigan bo'lsa ham, ijaraga turuvchilar bu yerni ko'p xohlashadi. Imminan mana shu yerdan Buxoro shahrini yuragidan kvartiraga turishni, ijaraga turishni hamma ham xohlaydi. Xullas shu yerni olib turib, Megapolisni o'ziga aytib ham kvartirani topsa bo'ladi. To'g'rimi yo'q? Biz o'zimiz top berishimiz bepul kvartira. Mana. Xo'p, aziz obunachilar, mana keyingi lokatsiyaga keldik. 8 etajlik domimizni 7-chi qavatiga keyingi kvartiramiz. To'g'rimi-ku? 3 xonalik. 3 xonalik. Bu tayyor bo'lganmi yo korobkami? Kirib yashasa bo'ladigan mebellari bilan. Aha, kirib yashasa bo'ladigan dom. Xullas adresini aytib o'ting. Terakzorda joylashgan adresimiz. Nihol Kalsodan kelaverishda yo'l yoqasidagi domda. Bu tomonimiz pasportli stol, bu tomonimiz Nihol Kalsod. Xuddi shunaqa. Xullas shu o'rtaga joylashgan shaharni yuragida joylashgan Terakzorda mana shu ko'p qavatli uyimizdan xonadonni ko'rsatib o'tamiz. Qani ketdik ichkariga. Qo'y, aziz obunachilar, mana kvartiraga chiqib oldik. Kvartiramiz joylashgan joyini aytib o'tdik. Ana endi bu kvartiramiz haqida ma'lumotni ukamizdan olamiz. Ha, bu kvartiramiz 3 xonadan iborat. 2 tomonlama pri, barcha ko'rib turgan jihozlar bilan sotadilar. Buni 4 xona desak ham bo'ladi, chunki ana kirishimizni ham pirxoshkamiz ugalok bilan 1-2-3 ta mehmon kelsagir kutib olish mumkin bemalol. Bir boshdan obzorimizni ko'ramiz. Kelinglar. Mana bu yerga kirishimiz bilan super moyish aboylar qilingan, shkaflar qilib qo'yilgan, konditsioner bor, patologlar gipsdan ishlov berilgan. Yaxshi laminatlardan tashalgan xonamiz keng va uzun e'tibor bergan bo'lsangiz, bemalol spalni uchun bo'ladi. Qo'y, bu uyni o'zi vitrinli ekan, ha? Ha, vitrinli. Vitrinli ikki tomonlama. Ikki tomonlama pre. Qo'y, keyingisi? Mana bu yerda bizaning mehmonxonamiz joylashgan. Mehmonxonamiz ham shinam, keng, примерно ikkita deraza tushgan. 3.5 ga 6 metr ili 7 metr bemalol chiqadi. Patologlarimiz yaxshi ishlov berilgan. Konditsionerlar bor, xuddi shunaqa moyish aboylardan chiqqan bu yo'g'an. Keyingi ko'ramiz sanuzellarimizni. Mana bu yerda bizani razdelni sanuzelimiz, vannamiz joylashgan. Bu yo'g'an dopatalka kafil bo'lgan. Oyoqlarning taglari bilan kafil. I mana bu yerda bizani unitazimiz. Mana. Ko'pchilik razdelni xohlaydi-da bu narsani. Alohida alohida. Ko'pchilik razdelni sanuzel yaxshiroq, chin nimaga qaragan. Opshidan ko'ra. Mana bu yerda bizani уже детский xonamiz joylashgan. Bu yerda xuddi shunaqa. Patologlar gipsdan ishlov berilgan, radiatorlar o'rnatilgan, trimollari bor. Endi o'zlari turmaklar uchun lishni narsalarni ham qo'yib qo'yganlar. Eng qizig'i bu yerda derazadan qaragan vaqt atmosferani qarang. Buxoro City ko'rinib turadi. Buxoro City to'liq ko'rinib turadi. Kamerada ko'rinishim oyoqlaringizdagi lishni ovoz tinch joy uchastka hamma joy shunaqa xohlaganlar uchun shahar markazida bo'lsin deydiku o'shalar uchun mana shu kvartiramiz idealni to'g'ri keladi butun Buxoro ko'rinib turadi atmosfera va toza havo eng muhimi atmosfera ming atmosfera eng zarda xo'p keyingi ko'radigan joyimiz bizada oshxonamiz bo'ladi oshxonamiz ham bor, kuxona. Oshxonamiz ham bor. Mana bu yerda bizning oshxonamiz joylashgan. Biz oshxonamizga kirishimiz bilan tak, bu kontrni kotelni turistikdan yaxshisidan qo'yilgan, kuxona bo'l qilingan, gazlar turibdi. O'zlari uchun 2-3 ta narsa olasiz, bo'ldi, krasiyasiz. Hamma ko'rib turgan jihozlar bilan. Xullas, mana shu. Yashash uchun tayyor. Ukamiz aytganlardek, o'zingizga kerakli bo'lgan jihozni olib kirasiz, bemalol yashayverasiz. Endi narxini aytamizmi? Xo'p, narxini aytamiz. Narxini 56900 dollar so'rayaptilar. Nech pul? 56900, 57000 bo'lgan. Kvadrat nech kvadrat? Kvadrati adashmasam, kadastrda ro'yxat 90, lekin 95 atrofida chiqadi, 95 96 kvadrat atrofida. Nimagaki bu sentr joyiga joylashgan, Buxoro shahariga yaqin, lokatsiyasi ham juda zo'r, masalan, любой маршруткага ham masalan, udobni yo'l ustiga domlarning orasidan chiqib o'tirilmaydi. Barcha qulayliklar bor. Shunaqa, barcha qulayliklar bor. Hamma gaz, svet, hammasi bor. O'zi uchun alohida lux kontrni kotellari bor. Xullas, bizdan taklif, sizdan qaror qabul qilish. Olaman deb yurgan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat, taklif qilib qolamiz. Mana shunday xonadonlar hammamizga nasib qilsin. Qani, bu kredit bo'ladimi? Buni ham qilsak bo'ladi. Bunga adashmasam soliq chiqadi. Soliq chiqadi. Soliq chiqadi.
sovuq chiqmaydiganlar ham xuddi shunaqa uylarimiz bor. Shunda ularga hozir do'stligimiz yo'q, qo'limiz hal kantlarroq edik. Bo'ldi. Shunaqa. Endi keyingi lokatsiyaga yo'l olamiz. Keyingi lokatsiyadan ham xudo xolasa mana shuna tayyor kvartiralarni ko'rsatishga davom etamiz. Xo'p, mana keyingi adresga keldik, keyingi lokatsiyamiz gazlar. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, bu haqida, bu lokatsiya, bu kvartira haqida bir ma'lumot bersangiz. Bu dom haqida. Bu domimizda o'zi bir mana shu domni ko'rib turgan domingizda bir 7 ta 8 ta kvartiramiz sotuvda bor hozir. Bitta mana shu domni o'zida. Buni ham lokatsiyasi ofisimizning to'g'risi Gorgas eski qismining oldida joylashgan. Mana ko'radiganimiz bitta 2 xonali ko'ramiz, bitta 3 xonali. Shu yerni o'zidan. Shu yerni o'zidan. Xo'p, narxlari ham jamunchalik qimmat emas. Hamyon bo'l. Tayyormi bular? Tayyor, remontli. Bizada xohlagan ko'rgan uylaringizni ikkilamchi kreditga qilib bera olamiz. Qo'limizdan keladi. Ipotekaga to'g'ri keladigani bu, to'g'ri kelmaydigani bu. Bo'lmasa ketik ichidan ko'ramiz. Xudo xolasa. Xo'p, obshi ko'chmas mulk agentingiz Megapolisda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Megapolis ko'chmas mulk agentligida obshi nechta kvartira hozir sotuvda tayyor? Hozirgi vaqtda sotuvda bor kvartiralarimiz 1000 dan ortiq. Bularning hammasini syomka qila olmaymiz, u uchun 1 oydan ko'p vaqt kerak bo'ladi. Shunaqa. Buncha kvartira baza yig'ishni o'zi bilmagan. Agar kimga qiziqtiradigan bo'lsa, kim bemalol tashrif buyuring Megapolis ko'chmas mulk agentligiga va o'zingizni qiziqtirgan narxi, kvadrati, remont yoki korobka sizga tavsiya qilinadi, kataloglar beriladi va o'sha o'zingizga yoqqan kvartiradan borib bemalol egalari bilan yuzma-yuz o'tirib savdolashasiz. Ana endi ichkariga kiramiz, kvartirani ko'rsatamiz. Mana shunaqa liftdan chiqib kelishimiz bilan shinamgina podestiga ega maqomda kvartiramizga kiramiz. Keling. Bismillah. Bu уже ремонтды тайнё. Ha, bu devorlarimizni ko'rishingiz mumkin. Betek kraskalari, bu moyishi kraska abo'ydan qimmat turadi bu. Elektromontajlariga e'tibor beramiz. Wi-Fi uchun ham joy tashab ketganlar. Wi-Fi kabel o'tadi-ku, ko'pchilik devorni teshib remontini buzadi. O'sha uchun dom melichi e'tibor berilgan kvartira. Mobilda kirishimiz bilan mehmonxonamiz. Mehmonxonamizdan xuddi shunaqa betek kraskalari, dekorativni ishlov berilgan lyustralari, mana shunaqa yaxshi ko'raman. Steklarni i mana bu ruchkasi magnitli. O'zi yopiladi. Bu mana shu ruchkani o'zi примерно 150 dollar atrofida turadi. Ruchkasini o'zi radiatorlar qilingan, yaxshi laminatlardan tashalgan. Xo'p, kvadrat nechi kvadrat? Bu 80 kvadratlik 2 xona. Kvadratura katta xona xohlaganlar uchun. Mabuxniya xonamiz. Oshxonamiz, koridorimiz, sanuzelimiz tepli pol bo'lgan. Turetskiy dux kontrni katollari yaxshisidan. Bemalol kuxonani borib, oshxonani kattaligini qarang, o'tirib choy ichadigan zona yaratib, maza qilib patologlar gipsokartondan ishlov berilgan, lyustralar yaxshi ta'mirlangan. Bu uyimiz ham eshigi xuddi shunaqa eng qimmat yaxshi eshiklardan o'rnatilganda, tiklichatillar yaxshisidan qo'yilgan. Eng zamonaviysidan. Ha. Endi mana sanuzelga gapirishga til o'ziz deydilar-ku. Buni qarang. Sanuzel ko'rsatdinglar. Brenddan bitta saqlamiz o'zizga. Yonadi. Soatni ko'rsatib o'tiradiganda mana ertalab qo'l izyotgan va normal atmosfera beradigan mana bu yerda dushovoy kabina qilingan. Dushovoy kabina. Mana dushovoy kabina. Devorlarimiz to'liq granitdan chiqqan. Granit kafil emas. Bu normal summa turadigan, o'zini yaxshi ko'radigan odamlar uchun arzonroq narxda sotiladi-ku. Olib yashash uchun, kvartiraga ijaraga berish uchun emas, olib yashash uchun. Включательlarigacha, mayda-chuyda elementlarigacha e'tibor berilgan. Mana bu narsani ko'pchilik tashab ketmaydi. Antenna nimasi televizor uchun. Bu narsaga ham e'tibor berganlar-da. Haqiqatan. Bu narsaga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Kvartiramiz mana shu ikki tomonlama. Premium class remont bo'lgan. Xullas tayyor, oyoq ostiga laminatlar tashalgan. Xullas qolin tashaladi, tamom mazza qilib yashatadi. Xo'p, 80 kvadrat, nechinchi etaj? 8 etajlik domning 7-chi etajida liftlari so'nishni batareyalar qilingan. Liftlar ishlab turibdi. Yaxshi kattasini domda. Narxi narxiga keladigan bo'lsak 47500 startli sena bu. Yana savdolashib biladilar egalari bilan to'g'ri 100000 qilib qo'yamiz. Qanchaga olsalar? Aytilish narxi xuddi shunaqa. 80 kvadrat 47000 dollar aytilish narxi. Buni remontiga ham normal pul tiqilgan. Egalar aytishlari bo'yicha 14700 dollar
pul ketdi. Remontini o'ziga. Remontini o'ziga. Haqiqatan. Endi rostmi yolg'onmi bilmadim. Nu hozir stroy materiallari ham arzon emas. Hamma biladi. Ishonmasangizlar borib so'rab ko'rishlaringiz ham mumkin. Xullas, endi kreditga olib biladimi bu uyni? Bemalol olsa bo'ladi. Subsidiyagacha. Yo, subsidiyaga to'g'ri kelmaydi. Subsidiyaga to'g'ri kelmaydi. Kreditga olsa bo'ladi. Ikkilamchi kredit qilib olsa bo'ladi. Olsa bo'ladi. Xo'p, masalan qo'limizga 15 ming pulimiz bor, 20 ming pulimiz bor. Qolganini biz masalan 15 yilga olmoqchimiz. To'lab-to'lab biz oyligimiz bor. Xo'sh, er-xotin kishi ishlaydi. Kredit to'lash imkoniyati bor. Kreditga olgan paytingizga ham 15 yillik qilib olgan vaqtingizga ham masalan 3 yildan keyin o'sha to'layotgan oyligingiz uchun 3 yildan keyin arzimas pulga aylanadi. Xuddi shuna. Inflyatsiya hisobiga, hisobiga. O'zi bunaqa olib qaraganda O'zbekistonda inflyatsiya yillik foiz 3% tashkil qiladi hozirgi kunda. Lekin biz ipoteka rasmiylashtirib beramiz 24% bilan. 6% har yil yutib chiqadilar degani bu. I uyni narxi ham ushtirish to'xtab qolmaydi. Uyni narxi ham ancha ko'tariladi. Bu lokatsiyada turistikiy zona O'zbekistondagi eng katta proyektlar tushgan. Buxoro City tushyapti, Buxoroda o'zgarishlar вообще kolossalni bo'lyapti. O'sha narxni 2 barobar, даже 3 barobar ko'tarilishiga sababchi bo'lishi mumkin. Bu bizani o'zimizning o'pitdan, tajribadan kelib chiqqan holda analizimiz bu. Iloji bo'lsa taklifimiz naqd pulga oling. Agar imkoniyatingiz yetmasa, oyligingiz bo'lsa kreditga olmoqchi bo'lsangiz, to'lash imkoniyatingiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat, oling. Endi nima deydi? Vatanda shunaqa. Vatan. Xullas, bir yigit masalan, 2 xonalik bo'lsa ham, 80 kvadratlik shunaqangi uyni olsa, xudo xolasa, men o'ylashim bo'yicha bir umr uy olaman deb muammo qilmasa ham bo'ladi. Xuddi shunaqa. Kredit yopiladi, xotin yonga qoladi. Ha, xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Shunaqa. Endi uy yonga qoladi. O'chirmasdan bitta etaj pastga tushsak, keyingi kvartirani ko'ramiz. Endi pastga tushamiz, 6-chi shu domimizni, shu etaj past, shu podyezdni 6-chi darajaga uyimiz bo'ladi. Mana. Xo'p, aziz obunachilar, mana o'zi xonadonni ko'rsatib o'tdik. 80 kvadratlik kvadratimizni, kvartiramizni. Ana endi shu domni, shu podyezdni bitta pastki qavati 6-chi etajda yana sotiladigan kvartiramiz bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Qani ko'tib ketdik. Buni qushlab olaylik. Aha. Egalar omonat qilganlar, qarab kirmasak bo'lmaydi. Liftni bezovta qilmaymiz. Zinada tushamiz. O'zi bitta etaj. Xo'p. Podyez nimalarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Remontlar qilingan, havasi chokki. Toza remontdan chiqqan dom. Xo'p. Bu kvartiramiz mana bu yoqda joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Eshikni ochilishiga maza qilamanmi? Ko'pchilik mashinani zavodiga bo'lsa, mana nimam shu, nima deydi? Maza qiladigan joyim shu. Bu kirishimiz bilan bizani perxoshkamiz, bemalol perxosh mebel qilsa bo'ladi. Koridorimizda esa lustra qo'yganlar. Xo'p, bu kvartiramiz umumiy nechi kvadrat metr? 90 kvadrat, 3 xonalik, qisman mebel bilan nima qilingan, jihozlangan. Endi mana siz bir boshdan ko'ramiz, keling. Devorlari aboyishi, aboyishi aboy. Birinchi sanuzel. Sanuzel unitazimiz, Koko brendidan. Bu ham xuddi shunaqa, bu granit emas, lekin bu kafil. Uni oldingisi granit edi. Ko'rishingiz mumkin. Sanuzel. Keyingisi bizada sanuzel xonamiz. Eshiklar romlari yaxshisidan o'rnatilgan, средний segmentdan sal balandroq. Katsini chiroyli ta'mirlangan kvartira xohlaydilar. I puli yengilroq bo'lsa. I mana bu yoqda bizani mehmonxonamiz. Uje gilamlar to'shab qo'yilgan, pardalar qilingan, lustralar qilingan. Matvey Natijnoy tepadagisi. I bu fon emas, super moyshi aboy. Aboy. Super moyshi aboy. Bu uje polnosti tayyor. Ha. Bir to'rtta mebeldan kiradilar, yashidilar. Keyingi ko'radigan xonamiz ketdik. Mabyoqda bizani spalni xonamiz. O'zi birinchi spalni xonamiz. Radiatorlar o'rnatilgan, pardalar, bu yoq ham xuddi shunaqa. Yaxshi. Lustralar, moyshi, aboy hamma joyi. Bir mebel bilan kirish kerak, yashidilar. Lishni bo'lish og'rog'i yo'q kvartiramiz. Mana bu yoqda bizani romimizga e'tibor beramiz. Eshigimiz bir boshqacha stilda qilingan. Neobichniy. Oshxonamiz. Do patalka 3 etajli.
кухон набор, под заказ бу, конечно, мунака кухон набор, просто сотуп алып бөлмөйдү. Жолдо өтүрүп чөй ичедиген зона эми жаратылган. Ошонабыз экинчи дараза, муну эң мухум бир качественный фишкалардан биттеси, мабеодон көрсөңүз, Бухородагы эң катты Өзбекстан туристтик зонанын просто көрүп турадыган жойдо. Нема курулуш, кайсы этаплага келипти. И мына ошонка манзара деризеден көрүнүп турады. Мабеодо дух контурный катып кыздар берады бизанын үйүбүздү. Көрүшүңүз мүмкүн. Бу жерде жакшылар да Эко брендинден курулган. Так, кухон наборларыбыз бир өзгөчө тамырланган квартирабыз. Шу, 3 хоналык квартира. Бу жерде люстралары бул. Жакшы тамырланган. Ошхона мебели ham жүдө бир шинам. Адам маза кылып жашай деген тайёр да кулас. Бу жана квартирабыз Бин томолама эдикү мунда алдыңыз. Аха. Бу 3 томолама проект. Уже буну проекти сал кымматыроо турады башкаларга караганда. 2 томоламага чүнки циркуляция хава жакшы болады. Айналады. Этаж 8 этажлык домубуздун 6-нчи этажында. 90 квадрат 3 хоналык кысман мебель менен. 90 квадрат. 90 квадрат 3 хоналык. Нархын айтабызбы? Нархын айтабыз. Нархыны 54000 доллар сөйрөйүптүлөр. Бу старт эсине. Yana savdolashsa bo'ladi. Bu aytilish narxi. Aytilish narxi ham. 54000 dollar 90 kvadrat, parda, lustra, qonunlari hammasi tashalgan, kuxna mebellari xullas, yashash uchun tayyor. O'zingizni mebelingizni olib kelasiz va yashaysiz. Ko'rpa to'shaklar bilan birgalikda. Kvadratiga примерно remont bilan 600 dollardan tushibdi. Remont bilan korobka emas. Shuna. O'zi hozir korobkalar 600 dollar degan nima qarasa. Bor, korobka. Bu remont deblga tushibdi, ya'ni bonusiga. Keling, masalan, 500 dollardan bo'lgan paytga ham kvartirani korobka holati 100 dollar remontiga sarf bo'libdi deb o'ylaysiz. Shunaqa. Hozir masalan srednyy masalan 600 dollar degani ham 500 dollardan olishingiz mumkin naqd pulga. Shunaqa. Aytmoqchi bo'lganki, 500 dollardan korobka kvartirani olsangiz ham 100 dollar shuni remontiga kvadratiga yetmaydi. Yetmaydi. Xo'p. Kirpichni dom, novostroyka. Kadastrlari boyvoy, oldi sotdiga tayyor, sirasi notarius ustiga pulni sanaydilar. Xohlasalar buni ham ikkilamchi qilamiz. Unga lekin sal soliq chiqadigan joyi bor. Soliq 12% endi soliq bor. Novostroyka boshqa kvartiraga soliq chiqmaydiganlarni top berish mumkin. Endi hamma kvartiraning egasi bo'ladi uyda. Ularni obzorga chiqara olmaymiz. Shunaqa. Albatta kimdir roz bo'ladi, kimdir roz bo'lmaydi. Ha, kimdir yashab turibdi hozir uyiga. Kimdir ana buzog'iz hech kim yashamaydigan joyga kelib, kvartiraga kelib, obzorni qilamiz. Shtobi uyni egalariga xalaqit bermagan holatlar. Xo'p, ukam endi bu hozir qayerga keldik va qanaqa kvartirani reklama qilamiz? Bu hozir biz kvartira emas, silli obyektni ko'ramiz. Megapolisda faqat kvartira, uchastka emas, mana bunaqa katta noturar obyektlarimiz ham sotiladi. Lokatsiyamiz sentralli darogan ustida. Azimir klinika, tak Fathobod restoranlari, Aloqa bank. Bu tomonda 4 ta bank bitta chorohada tushgan desak, ko'pchilik biladi. Ha. Xuddi mana shu yoqda, mana shu obyektimiz. Bir boshdan obzorini qilaman, xo'p desak. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bu yoqda o'zini tak zelenoy zonalari, i mana bu yoqda fontanli zonasi bor o'zini. Turbalar o'tgan, ishlatsa bo'ladi buni. Mana bu yoq ko'rsangizlar, agar katta parkovka joyi, stanka joyi. Bemalol to'yxona qilasizlarmi, bankmi, hamma katta obyektlar uchun bo'ladi. Tak, bir boshdan ko'ramiz. Fasadimiz mana shu 1939 yil qurilgan ekan bu. Xuddi shunaqa. 1000 kvadrat. Aha. 1000 kvadrat ogromni ichidan o'rtalari bilan ko'rsangiz, mana bu yerda bir boshda o'zini kak ofis uchun, yana bironta oshxona, restoran qilsalar uchun, oshxona uchun yaxshi joy. Mana bu yerda sal tashlandiroq, mana bu yerda. Aha. Ichida yana bitta xonasi bor i mana bu yerda. Kak ofis o'zlarining ishlarini yurishlari uchun bitta rekonstruksiya qilsa bo'ladi bemalol. Obyektimiz lokatsiyasi o'zi stoyishi, bo'g'ini o'zini yerini o'zi примерно 40000 dollar atrofida turadi. Yerini o'zi. Yerini o'zi 400000 dollar bo'ladi, lekin o'zini yerni haqidan ham arzonroq berib yuboribdilar. Tak, kirishimiz bilan mana shunaqa katta, ogromniy hol. Mana bu o'rtadagi ikkita devorni olsangizlar, u tomon orqasidan bor to'yxona bo'ladi bu. Agrob 1000 kvadrat katta joy hazirlamaz. Mana bu yerda tepasiga plita bilan yopib, yana bitta etaj qilib chiqarsalar bo'ladi bemalol. Sal xarobaroq bo'lishi mumkin, lekin puliga stoyishi buni mana ko'zim bilan qarasa, hamma pulni ko'radi bu yerda. Aha, keyin kelamiz. Kiradigan xodi u yerda ikkita edi.
И мана бу ёқда яна битта кирадиган ходи бор. Аҳа. Қулфлаб қўйганлар, бу ёқ ҳам коридор бўлган, икки томонда иккита ресторан қилишларингиз мумкин. И теппасини ёпиб, яна битта этаж қилса бўлади теппасини. И мана бу ёқда ҳам яна битта огромный катта зал бор, кўришларингиз мумкин. Бу манимча майда тадбирларни ўтказиш учун бўлса бўлади. Бемалол билан тўйхонага ҳам бўлаверади, тўй қиламан деганлар учун ҳам квадратура катта, локация зўр, жой зўр, ҳамма нарсаси нима қилади? Ман ўйлайманки pulga stoyishi i ana bu yoqda ham yana bitta kirish uchun xot qilganlar patologlarini balandligi 5-6 metr atrofida chiqadi o'zi oldin beri nima bo'lgan beri adashmasam to'yxona ila restoran bo'lgan restoran bo'lgan o'sha uchun shunaqa ishlatilmaganiga ancha yillar bo'lgan endi egasi quruq turgandan ko'ra lucha birovga beraman ishlataman degan ma'noda sotyaptilar nima deysiz obyektimiz haqida obyekt yaxshi obyekt zo'r Инде шунақа қилиб қўйганлар. Тадбиркорлик қиламан деган ака-укаларимиз учун мана шу томини ёпиб туриб ҳам балкон қилса бўлади. Мемонлар икинчи этаж қилиб, тўйхона учун қилса бўлади, муаммоси йўқ. Шундай. Ўзини пишир-сидириш учун жойлари бор. И ана бу томонда эшикчамиз бор, яна нима ёпиб қўйилган. Бу томон ҳовли томонига ҳам чиқса бўлади. Ўзини ҳовлиси ҳам бор, кичкина бўлган. Инде тўйхоналарда катта-катта қозонларда пишир-сидир қилганлар учун ўша ёққа жойлаштирса бўлади бемалол. Нархини айтамизми энди? Narxi 350 000 dollar deyibdilar. Aha, umumiy necha sotiq yer maydoniga ega? 10 sotiq, 1000 kvadrat. Aha. 1000 kvadrat ichi mana shu. 10 sotiq 350 000 deyibdilar. Bu startni sena. Aha. Kelinglar, savdolashinglar, kimga qulay bo'lsa bemalol. Haqiqatan yerni puliga berilibdi. Nu baribir bor, bunga xarajati ham bor, olinadi-yu, xarajat qilinadi. Xarajat qilinib, ana undan keyin ishlatsa bo'ladi. Endi keyingi obyektga ketamizmi? Mayli. Xo'p, masalan, ketdik. Keyingi obyektga ketamiz endi. Keyingi mana kvartiramizni atmosferaga keldik. Hozir mana kvartiramiz joylashgan joy to'rt tomoni mana shunday dom bilan o'ralgan. Eng qulay tomoni stoyanga mana mashina qo'yadigan joyni ustiga solnichli panel bilan yopilgan. Ham soya qilish uchun, ham pichoq ishlab chiqarish uchun. Xullas, yana eng qulay tomoni ertalabki nima deydi ziyoratga uchun mana bu yoqda mana buni trenajyor joylar joylari bor yosh kattalar qiladi ko'pincha bu yoq жилой kompleks ko'rgan bo'lsangiz hamma tomoni dom domlarimiz ham chiroyli kattasini yaxshi qurilgan domlardan уже premiumga sal o'tyapmiz bu uyimiz ham premium огромный xonalarga ega qisqacha ma'lumot 110 kvadrat 4-inchi etajda liftli dom 7 etajli 8 etaj adashmasam ko'rgan bo'lsangizlar bunaqa parkovkalik bunaqa stoyankalik joylar kam lokatsiyamiz kriti aha eng qimmat joy eng yaxshi eng kattasini lokatsiyadan eng zo'r lokatsiyalardan bittasi uyni ichida davom qilamizmi nasib ketdik xullas yashash uchun judayam qulay joy oddiygina moshinangiz ham mana shunday solnichli panelni ostiga turadi ham quyoshdan pana qiladi ham solnichli panel tok ishlab beradi minimal trenajyorni ham bir ko'rsatib bering trenajyor zalimizni u общий umumiy любой odam kelib shug'ullanishi mumkin bu yerda детский площадкалар ham bor yosh bolalar uchun xo'p mana kvartiramiz ichiga ham kirib oldik endi bu yog'ini obzorini sizdan olamiz xudo xohlasa обязательно kirishimiz bilan yaxshi shundan koridorimiz yana bitta koridorcha bir boshdan boshlaymiz bu yoq aytganimdek xonalar огромный man eshiklarni yaxshi ko'raman eshiklari kachisini yaxshiroqlardan haqiqatdan mana bu yog'i mehmonxonamiz kengligini qaranglar примерно 7.5-ga 3.5 chiqadi shundan keyin patolog gipsokartondan ishlov berilgan haybat yaxshi industriyalar qo'yilgan dekorativniy ishlangan mana bu tosh granit toshi deyish kerak adashmasam granit toshi super moyish aboylar radiatorimizni kattaligini qarang radiator bunaqa mana shuni radiatorni bittasini ikkita uyga qo'yadilar bo'lib ko'p joyda lekin ikkita uynikini bitta mehmonxona uchta mana alohida o'zi belgisi ham bo'ladi joyi mana uchta batarey bitta qilingan xuddi shunaqa trezalari ham ikki qavatlik shuma izolyatsionni termo trezalar romlari yaxshisidan endi ketdik bu bitta xonamiz bu birinchi mehmonxona uyimizni balandligi necha shuni buni balandligi 3-10 ini 3-20 atrofida chiqadi uchdan baland chunki tak stajka ham ko'taradi tepa patolog ham tushirgan holat 3 metr qolgan deb o'ylayman bu yo'g'i bizani yana bitta mehmonxona deymanmi или спальня deymanmi gapirsam tushunarli chunki desagan bo'ladi mehmonxonadan katta ba'zi bir mehmonxonalardan katta spalnik xonasi bu
Shunday. Bu yoqda ham xuddi shunaqa katta radiatorlar o'rnatilgan, dekorativni ishlov berilgan, maza qilish kerak, kelish kerak, yashash kerak. Katta-katta xonalarda yashashni xohlaganlar uchun uchastkani atmosferasini beradigan joyi. Bu uyimizning fishka tomonlari ham bu, premium uylarga hisoblanadi bu. Bu uyimizni juda katta fishkalardan bittasi garderobning xonasi bu. Yo'g'i garderobni xonaga o'zlari uchun podzakaz, shkaf zakaz qilamda kubi bu garderobning уже o'zlari uchun taxlab qo'yilgan patalog matoviy tijni bugun bu ham zararda tirchab qo'yilgan kiyimda isqina tursin degan ma'noda. Kiyim almashtirgan vaqtda ham sovuq xuddi shunaqa. Kiyim almashtirmaslik uchun teshiklarni yopaylik. И бізе кейінгі көрілдіңе қонамыз, ма бұл ең яна бітті спалымыз, құд үшінаға мейхмол қонады қатта агромны люстрала қойылген, декоративне ішіленген, патологыла гипсокартонына ішілу берілген, супер мойши абой. Бұл ламинатларымыз, ташкенский ламинат дейлады, бұл қалын ламинат. Бұл просто емес, яқшы қылынген, качественно ішіленген, өзілер үшін ремонт қылынген, премиум класстағы ұйымыз. Keyingi ko'radigan joyimiz bizada razdelning sanuzellarimiz bo'ladi. Sanuzellarimiz ham romlar ichi to'liq bo'sh emas. Coco brendidan unitas, do patalka kafil bo'lgan ko'rishingiz mumkin. Bu yerda rakvinacha ham qilib qo'yganlar, mini rakvinacha. Koridorimizda o'zida ham radiatorlar bor. Keyingisi bizada vannamiz bo'ladi. Vannamizni ichiga kirishimiz bilan dushi bor. Tahorat uchun joy taxlab qo'yganlar. Smith stillarga e'tibor beramiz. Mana bu Smith still qanday bunday uylarga qo'ymaydilar. I mana bu yoqlar rakvinacha, qo'l yuvadigan zonacha, o'yinchoqlar, shkafchiklari bilan hamma qulayliklar yaratib qo'yilgan. Yo'qa qolin mebel bilan kirish kerak. Endi to'g'rida bizani oshxonamiz. Oshxonamiz ham shinnam, keng, do patalka, kuxuna nabo, uch qavatlik. Smith stillarini ko'rishimiz mumkin, gazlarga e'tibor berishimiz mumkin, patologlarga, lustralarga, mamlaka dekorativli lampalarga, pechglazlar qo'yilgan. I mana bu yerda dux konturni katol qizdirib beradi uyimizni. Bu ham yaxshisidan, Turetskisdan. Gaz uchochikli o'tgan, hamma narsasi bayvoy uyimiz. Uyimiz yaxshi lokatsiyada, yaxshi etajda zo'r ta'mirlangan. Oshxonada ham ko'rgan bo'lsangiz, prostransoda bemalol o'tirib choy ichadigan zona yaratsangizlar bo'ladi. Katta kvadratli katta uy. Shunaqa devorlari bor, boy shu aboy. Xuddi shunaqa. Yorug' shinam kvartira. Ko'zingiz og'rimaydi, charchamaydi. Minimalizm. Shunaqa. Xo'p, endi buni kvadrat nechi kvadrat? Nechi xonadan iborat va narxi nechi pul? Kvadrati 110 kvadrat, 3 xonali. Bitta garderobni bonusiga qo'shiladi. 4-etajda narxini $69,900 so'rayaptilar. Aytilishini. Yana savdolashsa bo'ladi bemalol. Naqd pul bilan farqi qanaqa yo'lda to'lov qilishlari. Kvadrati nechta dedingiz? 110 kvadrat. 110 kvadrat aziz obunachilar, bu hozirlagan emas. Xonalarini o'zlaringiz ko'rdingizlar mana videoda ham. O'zim kelib ko'raman desangizlar ham bo'ladi. Men o'ylashim bo'yicha bitta kottej olgandan ko'ra bitta mana shunday kvartirani olib, mazza qilib yashagan yaxshi. Hamma qulayliklar bor. Hamma narsa oyog'ining tagida. Hozir hamma qulaylik qidiradi. Xo'p, kreditga olib bilamiz buni. Ikkilamchi kreditga. Osa bo'ladi, soliq chiqadi. Lekin xuddi shunaqa kvartiralar ikkilamchiga to'g'ri keladigan ham bor. Prosto ularni ko'rsatishga bizda do'stlik yo'q. O'sha uchun kelsangizlar, o'zlaringizni olib borib, kvartirani ko'rsatamiz, o'sha vaqt savdolashasizlar, kap klient sifatida. Endi buni sessiyaga qilish uchun hamma ham ruxsat bermaydi. Shunaqa. Qo'yildan kelgan. Kimdir yashab turibdi. Xuddi shunaqa. Shu uchun hozir bu uyga egalari yashamaydi. Biz sessiyaga qilamiz. Xullas barchaga taklif qilamiz. Hozir bu endi kredita kvartiramiz. Yana kvartiramiz bormi? Bitta birinchi etajda eng o'z bu lokatsiyada, kredit lokatsiyasida birinchi etajda kvartira yo'q. Sotuvda. Sotuvda yo'q. Lekin bittasi bu, bunaqa kvartira hali ancha-muncha odamning orzusidagi kvartira. Yaxshi etaj, kvadratura katta. Buni balandligi примерно 3-10 bo'lsa, u 3-60 balandligi patalog. Жу патологдан хисқсаз билади, у бошқа атмосфера, бошқа дунё. Кеттик бўлмаса ўшани кўрамиз. Кеттик бўлмаса бориб кўрамиз ўшани ҳам. Видеомизда давом эттирамиз. Хўп, азиз обуначилар, мана бугунги видеомиздаги энг охирги квартирамиз.
ko'rsatib o'tamiz. Bu ukamiz aytishlari bo'yicha eng zo'r kvartira deb o'z ta'rif berib kelibdilar. Yo'l bo'yi kelgancha o'z chiqamiz, ko'ramiz. Xo'p, kvartiramiz qanaqa qulayliklarga ega? Kvartiralarimizni eng papasi desak ham bo'ladi. Eng zo'ri. Etaji birinchi etaj. Bu akasidagi birinchi etaj. Sotiladigan kvartira yo'q. Chiqsa ham bir 3 oyda 4 oyda bir marta chiqadi. U ham ko'p turmaydi sotuvga. Ko'p turmaydi. Uje bu kvartiramizda chiqqaniga bir kun bo'ldi. 3 ta klient kelishga ulgurdi uje. 3 ta klient kelib ko'rsatib, nasib bo'lsa bittasi oladiganga o'xshayapti. O'shangacha bitta ko'rib qolaylik deyman-da. Orzu havas, ko'pchilikni orzu havasidagi kvartira. Ichidan ham o'qilamizmi? Xo'p, lokatsiyasi, adresi. Kriti. Krita. Kriti. Bugunchalik hamma Kriti Gorgaz lokatsiyasini ko'rdik. Buxoro shahri markazidan bo'ldi bugungi videolarimiz. Keyingilari nasib bo'lsa 5-chi boshqa Pirdaskir atroflaridan kommentariyada yozinglar, qayerga borishni, qaysi lokatsiyadan kvartira ko'rsatishni. Ko'rishni xohlasangizlar, o'sha yerga borib ko'rsatamiz. Yoki xohlasangizlar, bizning ijtimoiy tarmoqlarimizga obuna bo'lishlaringiz mumkin. Shunday o'xshaydi. Men masalan Megapolis ko'chmas mulk agentligiga oyiga bir marta kelishim mumkin, ikki marta kelishim mumkin. Xullas, Megapolis ko'chmas mulk agentligini ijtimoiy tarmoqlarini videoni opisaniyasiga qo'yamiz. O'sha Instagramda ham atmetka qilamiz. Bemalol Megapolis ko'chmas mulk agentligi deb barcha ijtimoiy tarmoqlarda yozsangizlar chiqadi. Obuna bo'lishni unutmanglar. Uy olmoqchi bo'lganlar, uy sotmoqchi bo'lganlar, uy ijaraga olmoqchi bo'lganlar va ijaraga bermoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, ijtimoiy tarmoqlar Megapolis ko'chmas mulk deb yozsangizlar chiqadi. Obuna bo'lishni unutmanglar. Har kunlik yangi videoroliklar, yangi uylarning narxlari va yangi uylar mana shu Megapolis ko'chmas mulkni o'zini ijtimoiy tarmoqlarida chiqarib boriladi. Mana bitta ma'lumot aytib o'tsam, bizda bir kunda bitta 52 ta kvartira chiqmaydi sotuvga. Kamida 7 ta 8 ta kvartira bir kunda chiqadi. 10 taga yaqin chiqadi. Shunaqa moment bo'ladi, 15 ta ham chiqadi. O'shanga obuna bo'lib qo'ysangizlar, har kuni siz xohlagan kvartira chiqib bo'lish ehtimoli baland. Bizda Instagramda 6 ta Instagram akkauntimiz bor. Hammasiga kirib ko'rishlaringiz mumkin. Megapolis uchastki, Megapolis hammasi. Xullas, bosh nimasi? So'zi Megapolis. Xuddi shunaqa. Ichkariga kiramiz, ana ichkaridan chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, aziz obunachilar, ukamiz aytganlardek, kvartiraning papasi eng zo'r kvartiraga yetib keldik. Menga yoqqan joyi balandligi 3.65 ekan kvartiraning. Endi bu yoq obzorni sizdan kutib qolamiz. Xudo xohlasa, mana shunaqa obzorimizni boshlayman. Uyimiz to'liq o'tirib, to'plib bo'ldi. Bo'lgan. Devorlarimiz italyanski attachento. Mana bu yerda prixozhi zonaga mebel podzagaz parashchi. Ular oynalariga e'tibor bersangiz, tanglari bilan oynalari, uni tagi nima uchun bor, uni olib tashlasa bo'ladi desangiz, agar oyoq kiyimlarni to'g'irlash uchun qulay oynaga qarab. Devorlarimiz ana bular, bu gipsdan ishlov berilgan devor. Bisiglazlarimizni ko'rishlaringiz mumkin, lustralariga vabshe 5 baxt bo'lish mumkin emas. Mana bu rasmlarni bu o'zi uyni ochadigan narsa rasm. Bu o'zini fanatlari, o'zini ishqibozlari bu kartinka. Bu rasmlar ham, kartinkalar ham normal summa turadi. Aytishlar bo'yicha oq zolotisti bogati remont qilingan. Oyoqlarimizdagi polni to'liq kafil bo'lgan. Endi kiradigan xonamiz mehmonxona sifatida ishlatsangizlar bo'ladi. Dekorativni rasm bu qo'lda chizilgan. Shunday robota bu. Qasiga qo'ysa mana yelkamdan keladi lustrani balandligi. Baland bir hatta. İyi, mana bu devorlarımız ham bu yoq ham. Xuddi shunaqa italyanski attachento bo'lgan. İyi, mana bu dekoratsiyani bilmadim o'zi. Prosta devorni bezab turgan joyini qarang. Bu narsa ham bu oddiy narsa emas. Notasi laminatlarimiz Tashkentski laminatlardan qilingan. Har doimgidek men eshiklarni yaxshi ko'raman. Ichi to'liq eshik magnitli ruchka o'zi yopiladigan. Ana, yopildi, ochilmaydi. Bo'lsasi ochasiz. Prosta shturish nima qilib ketsangiz ham o'zi yopiladi, qo'l tegishi shart emas. I to'g'rida yana bitta xonamiz. Bu yoqda ham ikkita mehmonxona sifatida, ili bu yog'ini ham spalnik qilsangizlar bo'ladi. Bu yog'i ham xuddi shunaqa italyanski attachento, bu yoq spalniga to'g'riroq keladi. Pardalari yaxshisidan qo'yilgan, lustralari ham ogromnik, yaxshi, patolog 3.60 aytganimdek. Uyimiz ba'zi jihozlar bor, ba'zilari yo'q. I mana bu yoqda soatga e'tibor beramiz. Masalan buni qarang, keni mazaxladigan joylarmi? Hammasi o'zida. O'zida haqiqatan ham spalni qilsak bo'lar ekan, mana tungi chiroqlar ham bor. Shunaqa. Bu yoq spalni, o'zi preg bo'yicha spalni. Bu yoq. Diski qilsangiz bo'ladi, endi boshqa. I mana bu yoqda bizani
rad etilishki, katta spalimiz to'liq spalni garnitur bilan jihozlangan. Bu yo'g'i ham devorlar xuddi shunaqa italyanski attachento bo'lgan. I ma bu yo'qda xuddi shunaqa yana dekorativni narsalar, interyerlar olib kelib qo'yganlar. Spalimiz turibdi, hali hech kim yashamagan kvartira. Yangi. I mana bu shkaflarga e'tibor beramiz. Shkaflari ham pod zakaz bo'lgan. Uy bombichski yaxshi saqlangan desam adashmagan bo'laman. Haqiqatan ham kachisi bor bu yo'qda. Shunaqa. Elitni kachisi chiroyli. I sanuzelimizni ko'ramiz. Keyingisi sanuzelimiz kirishimiz bilan o'ynacha qilib qo'yilgan. Yana Coco brendidan Unitas, Aristonlar mana bu yo'qda. Tak, shampun, pampun, aksessuar qo'yish uchun i dushovoy kabina. Devorimiz to'liq kafeldan do patalka bo'lgan. Hamma joy to'pli bu. Uch kirgandan issiq. Ko'chada sovuq, lekin bu yoqqa kirdik, uje terlashni boshlayapti odam. Keyingi kiradigan joyimiz bizani oshxonamiz. Oshxonamiz ham kattada, uni qarang. Shu. O'zi hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, 3 etajli kuxonalar bor ko'rdik, lekin patologka tegib o'tirgan edi. Ha, bu bunda ham xuddi shunaqa 3 etajli, lekin patologka tepaga yana zazor joyi bor. Joyi bor, haqiqatda. Bu kuxona bor, balantroq qilingan. Ko'rishimiz mumkin. LG xaldeniklari pod zakaz kuxona bor, smestitillariga e'tibor bering. Qanaqa boshqacha ashyo beradigan, matvi ashyoni beradigan. Bu yoqda hamma udobstvolar bo'lgan. Mana bu yoqda gaz plitachalar Hofmandan. Hofman brendi, u hamma biladi. Bu gaz plitani o'zi falon pul turadi. I duxobka ham xuddi shunaqa Hofman, ni obichni. U eskicharoq, retro stilda, lekin ni obichni boshqacha qilingan. Bu yoqda ham laminatlar, italyanski attachento pardalar qo'yilgan, pardalar, elita pardalar, lustralarga e'tibor berishingiz mumkin. Bichi glazlar har bittasi yurakdan qilingan kvartira. I mana bu yoqda bizani dov kontrni kachalamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, dov kontrni kachalamiz. Hamma narsasi regrovka tutib turadi, issiqlikni ham o'zi yonib turibdi. Tepli polimiz. Bu hamma joy regrovka bo'ladi. Adashmasam, tepli pol mana bu yoqda bo'lishi kerak. Yo, bu yoqda emas ekan. Qadar yoshib qo'yganlar topish kerak uni. Ha, o'zlar aytadilar, mana shu kvartira qisman. Endi kelib ko'rgan yaxshiroq. Bunaqa videoda ko'rganman. Videoda ko'rgandan ko'ra, agar olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat, keling, tashrif buyuring hamda mana shunday kvartiralarning egasi bo'ling. Qo'yib, ana endi chiqamiz prixoshka qismidan. Uyimizni kvadrat metrlari, narxlari hammasini bir aytib o'tsak, nima deysiz? Xuddi shuna. Narxini buni sekret qilib qo'yamiz. Aha. Kim telefon qilsa, o'sha vaqtda aytamiz. Aha. Xullas, kvadrat nech kvadrat? 100 kvadratdan kattaroq, men kadastrni ko'limga olib ko'rmadim, lekin egalar aytib bo'yicha 100 kvadratdan katta. 100 kvadratdan katta, kadastr hujjati bor. Bor. Xo'p, balandligi 360, kvartira premium class kvartira. Olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat, narxini qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, ukamizga aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Ekranda telefon raqamlari bo'ladi. Shu telefon raqamlarga aloqaga chiqib bog'lansangizlar, xudo xolasa ilohim niyat qilganlar bo'ladigan bo'lsa, shunaqa kvartiralarning egasi bo'lishni istaymanmi? Tilagimiz hammani uyi bo'lsin. Ilohim niyat qilib yurganlar bo'lsa, ilohim shunaqangi uylarga erishsin. Tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, videomiz ham oxirlab qoldi. Men o'ylaymanki, ushbu obzorimiz hammaga foydali bo'ldi. Bizada faqat bunaqa emas. Arzon segmentdagi kvartiralar ham bor, o'rta segment va premium segment ham. O'zi biz bir boshdan bitta arzon, bitta o'rta, bitta premium ko'rsatdik. Hamma turdagi ko'chmas bor. Akamlarga rahmat, bizaga bunaqa bir gaplab, xalqimizga foydali video olish, manfaatli bo'lish uchun harakat qilyaptilar. Men o'ylaymanki, kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Biz har doim xizmatda, to'limiz ko'ksimizda. Kulgan holatda sizlarga salomatlik tilab qolamiz. Megapolis ko'chmas mulk agentligini tavsiya qilamiz azizlar. Mana shunaqangi kvartirani olish vaqtida sizga bemalol yuridik ma'lumotlar beriladi. Uyini tozaligi, masalan, uy taqiqqa emas, kreditga emas yo boshqa emas. Uyga nechta kishi egalik qiladi, necha kishi egalik huquqi bor. Xullas, umumiy qilib aytadigan bo'lsak, uyni yuridik tomondan tozaligini tekshirib berishadi. Xullas,
o'zimiz masalan kelib oladigan bo'lsak, masalan tushunmaydigan odam, hayotida bir marta shu ish bilan shug'ullanayotgan odam baribir xatolikka yo'l qo'yadi. Har bir narsani ham o'zini ustalariga qo'yib bergan yaxshi. Bemalol megapolis ko'chmas mulkka bemalol aloqaga chiqing, tashrif buyuring, murojaat qiling. Sizga kisangizdagi pulingizga qarab imkon qadar chiroyli xonadonlarni topib berishadi. Hamda ishonchli kvartiralar beradi. Xuddi shunaqa. Keyin mana bizani xizmatlarimizga faqat kvartira top berish kirmaydi. Ipotekaga kvartira xarid qilsangizlar, subsidiyaga qanaqa turdagi kvartirani xarid qilsangizlar, dokumentalni jihatdan yuridiski sopravojdeniyimiz professional darajada. Misol uchun ba'zi bir odamlar bosh og'ritishni xohlamaydi. Biz u kishining o'rinlariga yugurib beramiz. Yuristlarimiz bor, sotuv menejerlarimiz professionalni hamma tomonlama dokumentlarini bizdan kvartira xarid qilgan odamga 6 oy yuridik tomondan garantiya ham beramiz. Beriladi. Xo'p, subsidiyaga uy olmoqchimisiz? Ikkilamchiga, ipotekaga, kreditga uy olmoqchimisiz? Naqd pulga ishonchli kvartira olmoqchimisiz? Marhamat, Megapolis ko'chmas mulk agentligiga tashrif buyuring hamda sizga chiroyli mana shunaqangi kvartiralarni topib berishadi. To'g'rimi yo'qmi? Xudo xohlasa inshaalloh. Xullas, Buxoro shahridan, Buxoro shahri atrofidan kvartira, kottej, magazin, masalan, maishiy xizmat, bemalol mana shunaqangi xizmatlarimiz bor. Magazin top beramiz, kvartira, uchastka, kottej cheklanmagan miqdorda. 1000 ortiq hozirda Megapolisda kvartiralarning kalitlari bor, sotuvga tayyor. Keling, o'zingizga yoqqan kvartiradan tanlab oling. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xolasa, yaxshi kunlarda didor ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Hammamizga mana shunaqangi orzuyimizdagi kvartiralar nasib qilsin. Rahmat sizga aka. Mayli, ishlarga omad, charchamanglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.